Aksirib qancha uzoqqa safar qilishi mumkin? Va niqob taqish koronavirus tarqalishini kamaytirishi mumkinmi? Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti virus avval o'ylanganidan ko'ra uzoqroq masofaga otilishi mumkin yo mumkin emasligi borasidagi tadqiqotni tahlil qilishi kutiladi. Hay'at raisi professor David Heymanning BBC'ga aytishicha, yangi tadqiqot niqoblar borasidagi maslahatni o'zgartirishi mumkin. Hozirda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti virusni yuqtirishni bartaraf qilish uchun yo'talayotgan yo aksirayotgan odamdan kamida 1 metr masofani saqlash kerakligini aytadi. Britaniya yoki AQSh kabi davlatlarda bu kamida 2 metr deya belgilangan. Ammo sog'lom odamlarga niqob taqish tavsiya qilinmaydi. Ular faqat agar kasallikning alomatlari paydo bo'lsa yoki kasal odamga qarayotgan bo'lsalar niqob taqishi tavsiya qilinadi. Bu maslahat viruslar faqat suyuqlik tomchilari bilan birga safar qilgandagina yuqishi mumkinligini xulosa qilgan tadqiqotga asoslangan. Tushunilishicha, o'sha tomchilar yo bug'lanib havoga so'rilib ketadi yoki ularni chiqargan odam yonida yerga tushadi. Xo'sh, yangi tadqiqot nima deydi? Massachusetts texnologiya instituti olimlari odam yo'talishi va aksirishidan keyin aniq nima bo'lishini tasdiqlash uchun yuqori tezlikli kameralar va boshqa sensorlarni ishga solganlar. Ularning aniqlashicha, odam yo'tal yo aksiriq bilan nafas chiqarganda kichik va tez harakat qiluvchi gaz buluti paydo bo'ladi va bu bulut turli hajmdagi suyuqlik tomchilariga ega bo'ladi. Bu tomchilarning eng kichigi o'sha bulut ichida uzoq masofaga safar qilishi mumkin. Laboratoriya sharoitlarida olib borilgan bu ilmiy ish yo'tal suyuqligi 6 metrgacha, undan ancha katta kuch bilan chiqadigan aksirik suyuqligi esa 8 metrgacha otilishi mumkinligini aniqlashdi. Unga ko'ra, virusni yuqtirgan odam bilan yuzma-yuz kelganingizda niqob uning nafas yo'nalishini o'zgartirishi yoki virusni sizning og'zingiz yonidan qaytarib yuborishi mumkin. Professor Heymanning aytishicha, MIT va boshqa institutlar olimlarining ilmiy ishlari ko'rib chiqiladi. Chunki ular yo'tal va aksiriq avval o'ylanganidan uzoqroq masofaga safar qilishiga ishora qilyapti. Unga ko'ra, agar bu xulosalar isbotlansa, niqob o'zaro masofa saqlashdek yoki undan ham samaraliroq chora ekanini bildiradi. Niqoblar bo'yicha maslahatlar dunyo bo'ylab turlicha bo'lib qolyapti. O'zbekistonda uni taqish majburiy. Bu yerda esa Angliya sog'liqni saqlash vazirligi klinika sharoitlaridan tashqarida uni taqish samarali ekaniga kerakli dalil isbot yo'q deydi. Ammo Osiyoda niqoblar anchadan beri ommaviy tus olgan. Hozirda AQSh kasalliklarini nazorat qilish markazlari ham niqoblarni ommaviylashtirish masalasini ko'rib chiqishmoqda. Avstriyada politsiya xodimlari niqob taqishmoqda va ular bilan muloqot qilgan har qanday shaxs ham niqob taqishi kerak. U yerdagi supermarketlar ham xaridorlardan buni talab qilmoqda. Germaniyaning qator shtatlari uni majburiy qilmoqchi. O'zbekistonda ham u majburiy va uni taqmasangiz jarimaga tortilishingiz mumkin. Yevropada kam ko'zga tashlangan niqoblar endi borgan sari kengaymoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining yangi tavsiyasi bilan ular yana ommaviylashishi mumkin.